Ho, demek. Boşladık. Yana bir marta assalomu alaykum. Xush kelibsizlar. Bugun sizni ham Duymoga qarab o'sha ham Skyway haqida xabarlarini, tushuntirib berishlarini, savollarga javoblarini, ham psixologik masalasini, qanday qilib Skyway'ni kuchaytirish, o'zingiz hayotingizga kiritish, ham o'zingiz hayotingiz shu orqali ham moliyaviy tarafdan, ham boshqa sohalari tarafdan kuchaytirsa bo'larkin deb, buni haqida mavzularimiz o'tamiz. Xudo xohlasa, mana 45 minut, 1 soat ichida ancha siz uchun tayyorlab qo'ydim. Zerikmaysiz ham, ham foydasini olasiz, ishonaman. Savollaringiz paydo bo'lsa yoki bor bo'lsa, marhamat chatimizda yozing. Buni haqida ham javoblarini yozamiz. Demak, boshladik. Skyway'ni ko'ring, dunyomizni rivojlantiring. Mana уже hammalarni birinchi qor bilan tabriklayman. Mana shu hafta hali qish boshlanmabdi, a уже bizda minutka loyihalar ko'p, da bizda minutka loyihalar da xuddi shunaqa harakat deyapti, da o'sha sani qish bilan tabriklayman, qor bilan tabriklayman. Sizga qanaqa bilmayman, lekin menga kayfiyatini ko'taribdi. Ammo haqiqatdan kim qachon ham bo'lsin Bodiydan Toshkentga qatnaganman, qorga qarab o'zimda agar sayohat qilishim kerak edi deb, voy qor bo'ldi, perevalda qanaqa yo'l bularkin deb o'ylab turganman, xavotirlanganman. Mana xudo xohlasa Skyway paydo bo'lsa O'zbekistonda, qurilsa Skyway'ga qor bu to'siq emas, Skyway'ga tog'lar to'siq emas. Shuning uchun hayronman, nimaga shuncha ko'p biznesmenlar Skyway'ga hali pulini tiklamaydilar, u do'stlarini chaqirmaydilar. Chunki haqiqatdan eng birinchisini Skyway foydasini biznesmenlarga ketarkan. Skyway foydasini ayniqsa qishdan bilinadi, tog'larda bilinadi, yuklar tarafdan bilinadi. Chunki haqiqatdan ayniqsa qish payti yuklar bilsangiz, mana perevalda yurganda sekin yuraveradi. Yo'q, ko'p qo'yganda, nima? Yo'q tashaganda, benzin tashaganda, yana nimadir o'sha xavfli ehtiyot bo'ling deb o'sha i perevaldan sekin ketma-ket o'sha furalar yuryaptilar. Skyway yuklar mana o'tgan safar xabar yozildilar. Menimcha siz ko'rdingizlar. Mana yuklar tashaganini, unit trakushasini Skyway'ni Sinovani hammasi sertifikatsiya o'tishini, qurilishini mana bitkazdi. Уже hammasini Sinovani o'tdi. Ekofestivalda ham qanday ishlaydi? Juda zo'r, Anatoliy Yunitskiy zo'r yo'nalish, как zo'r yo'li bilan yetkazib berdi, shaxsan yetkazib berdi. Agar hali ko'rmadingiz, ko'rsangiz, havas qilasiz, zo'r bo'lardi. Qachon mana shu haqiqatdan ishga tusharkan, biror to'sha mana Dubay Arabistondan tashqari bizning mamlakatlarimizda, boshqa mamlakatlarimizda buni foydalanish boshlansa, to'xtamasdan ketma-ket ketma-ket yuraveradi. Qishga qaramasdan, yozga qaramasdan, ob-havoga qaramasdan, iqlimga qaramasdan. Eng birinchisini biznesmenlar buni qadrlaydilar. Fabrikalar, mana sanat, как это, qurilishlar, как это, промышленное, да, промышленное производство. Eng birinchisini qadrlaydilar. Biznesmenlar buni qadrlanganini siz ertaroq yetkazib bersangiz, ertaroq qushiladi, ertaroq bundan ham ertaga indinga xudo xolasa dividendlar ham oladi. Faqat o'zi mijozlar bo'lmaydilar, dividendlar ham oladi da. Bugun izotolo kiryapti, chiqib ketyapti. O'shasini set yaxshi emas, internet yaxshi emas shekilli. Poytom o'shasini iloji boricha o'zingizni internetini ham to'g'irlansangiz zo'r bo'lardi. O'sha haqiqatdan mana kor bilan Skyway'ga to'siq bo'lmaydi, naоборот yaxshi bo'ladi. O'sha uchun shunaqa rasmini tayyorlab qo'ydim siz uchun. Haqiqatdan xudo xohlasa ancha zo'r kunlarimiz kelyapti. O'sha sana Skyway qurilsa, ochilganda bo'lsa. Bilasizlarda o'sha Skyway'ni birinchi qadamini mana hozir tanisangiz Anvar akamiz ustozimizda mana Belarusiyaga borganda prezident как это hamkorlikda mana 200 ta tadbirkorlar 200 ta a'zolari borganlar da o'sha yerda
Уша пайта анвараке намангандеги хаким урын босарыны ям оп келтірді атайлап Марина Горкаге уша курсатшы үчүн шунака лоыханы Өзбекстанда ям курылса болар экен вот такой лоыхамыз бор шунча көп азоларымыз кызык япты Өзбекстанда ям курылсун азолары көп давай кылайлык дей мана курып хакиката өзү сенап курды и мана машурасында анвараке бу биринчи километр йод горлигиде турупту да уша биносиге киргенине атайлап шу нәрсесіні тұрыпты. Бір қанча вебинарларда олды оны тарихын айтып қойғаман. Екі фестивальді ем Анатолий Юницкий бұны зор тасвірланген шынтыр бергенлер. Бұны ем YouTube-та кірсаңыз бұл аркен. Вақтыны қызғанмайында бұтан нәрсесіні үчін. Жүді чиролі қызықарлы еткізі берді. Ем ана ұша хакиката 2015 yılda bu birinci kilometr, nulevoy kilometr yasatılganını 2015 yıldan başlap, bana uje atigi 5 yıl içinde şunça köp uje işler kılınganlar. Atılıp sizge mana kimir tarok kuşuldu 2019 yıl Skyway tarihida kanaka uzgarışlar, kanaka kaşfiyotlar, kanaka işler utup bulganlar, uşasını kursatıp, курдыңыз шунча көп нәрселер уже өтіп болғандар қылынғандар и мана пастадаги расымыны уже шаржада өліп кетедіген өліп үйбірдіген ешларыны бұлыяпты учтай юллар курулуты билесизлер да айнан машу халигини как хакимият арабистондаги хакимият айнан юклар ташаганыга юлларга кызык яптылар ва тез юрудыгонуна кызык яптылар худо халаса уларнын эң биринчисин ишке түшсө бизге ям дивидендлар түшүш башланады шунака күнлөр ям якынлашыптылар масалан качо рахматулло аке анвар аке бул лоойхага кошулганлар 2014 жылда хали машу нулево километр йод горлиг машу бинолор ям машу жойну ям йок эди аслында бул танковый полигон эди мен качан буну эшиткенимде хайрон болдум шунака танковый танклар мына танклар бир бирини неме учение окуш утушу үчүн жойуну эч нерсе усмайдыгон факат ямалар чукурлар факат дахшат көрүдүгөн жерлерини майдонудан шунча чыройлу табиятыны ясатып койгон шунча чыройлу мына ошо скайва жүрүдүгөнүнүн манзарасына коюлганлар как будто бул илгери эм шунака эди жок экен хайрон болдум мана биринчи видеоларыны качан көрсөткөнлөр шунака жойлордон шунака чыройлу табиятыны ясатылганлар ошо пайтта качан анвар аке рахматулло аке кошулганлар даже машу столбалар эм жок эди бир эки жылдан кийин качан башланды рахматулло аке бизге видео көрсөткөнлөр мына мен ошо пайтта шунча көп сармоя тикладым чунки ишондум буларкен болады зор өзгөртүш болады ошо үчүн токтомостон яна буну сармоя тиклаяпмын уктогларымга айтыяпмын да бир нече миң долларлап ям сармоя тикладылар чунки узу бизнесим билан шунча даражагача чарчап кыйынланып асабыны бузулуп мындан көрө машу тинч yo'lda tinch hayotida yashashim uchun kelajagim tinch kafolatlangan bo'lishi uchun mana skywayga tiklanyapman chunki buni loyihaga ishonaman buni kelajagiga ishonaman deb и o'zini rasmda ko'rsatdi mana xuddi mana shunaqa sharjada qurilganda o'sha paytda belorussiyada endi stolbalar paydo bo'lganini o'sha rasmga tushganda mana shu yerda skyway quriladi qurilish boshlanadi deb rasmga tushgan bizga ko'rsatgan video ko'rsatgan narigi yilgaki уже ikki festivalda birinchi passajirlardan biri bo'lganlar ular video qilib mana nihoyat o'sha passajirlar ham bo'lyaptilar o'tgan yilda borganda уже mana o'zimiz hakimlari bilan borib уже buni ko'rsatganlar namanganda o'zbekistonda buni ham vodiyga olib kirtirganini ham уже buni haqida gaplashdi demak qadam ba qadam qadam ba qadam maqsadimizga yaqinlashyapmiz erta indinga qachon 5-chi etap tugaydi siz esa hali ham qo'shilmasangiz yoki o'zingiz qo'shildingiz bu imkoniyatini foydalandingiz o'rtoqlaringizga esa qarindoshlaringizga esa tanishlaringizga esa agar hali ham aytmasangiz 15-chi etap tugatgandan keyin ularga imkoniyat bo'ladi qo'shilishini mana endi sizga ham ishonch undan ham kuchayadi masalan kafolat ham ko'payadi mana bitkazdi mana shu loyihasini endi butun dunyoda tarqalyapti siz ham qo'shilsangiz bo'lar ekan ular ancha qimmatroq narxda qo'shiladiku o'zingiz ham keyin afsuslanasiz va ertaroq ularga aytsa bo'larkan deb masalan
va ular ham keyin sizni ayblanishi mumkin. Nimaga ertaroq aytmadingiz buni haqida? Shuning uchun vijdoningizdan qutuling, savob ish ham qiling, atrofdagi odamlarga yetkazib bering. Qanday bo'larkin deb, nima qanaqa bo'larkin, xotirjam videosini ko'rsating, mana shu vebinarimizga qo'shiling, zapisda ko'rsatmasdan shaxsan qatnashsin, shaxsan savollar bersin, chunki shaxsan qatnashganda mana zapis emas, dublikaj montaj emas. Xotirjam ishonchidan ham ko'proq bo'ladi. Megabaytlarni qizg'anmasin, kirib, savollarni berib, zato sizni ertaga endinga ishonchli a'zo bo'ladi. Komandangizda o'rtoq hamkor, kasbdosh ham bo'lib ketadi-da, sizning komandangizda hamkorlikda rivojlantirishiga qatnashadi. Да, to'g'ri, mana bilaman. Nilufarxon, Izzatilo, Leonid, mana ancha ko'p odamlarga buni yetkazib beryapsiz. O'sha uchun siz liderga, mana bir qadam masterlarga qoldirdingiz, mana o'sha rivojlanishiga. Sizga olg'a, omad tilayman, chunki haqiqatda arziydi. Mana sizlar yoshlar. Nimaga kattalardan ko'ra yoshlar tezroq rivojlanyaptilar? Kattalarda qo'rquvlar, vahimalar, shubhalanishlar sirob. Bularmikin, bulmasachi, shu savollar qachon berishi arziydi masalan? Qachon loyiha endi boshlanyapti? Qachon loyiha endi startup deganini 1-chi, 2-chi, 3-chi yilda bo'lyapti? Biziki loyiha уже startupdan уже rivojlangan loyihaga o'tib ketdi-ku, уже bir necha davlatlardan a'zolar qo'shildi, bir necha davlatlarga уже televideniyada buni haqida ko'rsatildi. Shuncha ko'p ish qilinganlar, shuncha ko'p narsalar erishganlar. Masalan, sal kechroq buni ham ko'rsatmoqchiman. Shuning uchun buni shubhalanishga уже foydasi nima? Ikkilanishga foydasi nima? Xotirjam boshqalarga yetkazib, yetkazib bering. Baribir katta yoshli odamlar, yo'q qani, qurayichi, o'zim tikladim, boshqalar ishonmasa, jinni desa, men nima tushuntirib beraman, yetkazib berishga, bosh qotirish nima qilaman deb aytyaptilar. Mana sizlar yoshlar, xotirjam yoshlarga yetkazib bering. Katta yoshli insonlar o'zini, nima desam, nevaralarni, bolalarni, farzandlarni, jiyanlarni shu loyihaga qo'shilsa, yoshlar tezroq qiziqadi, tezroq yetkazib beradi. Mana hozir ko'pchilik karantin paytida onlayn orqali ishini qiyin yuborishini qiyinlayaptilar, yetkazib berishini qiyinlayaptilar. Marhamat, yoshlar buni xotirjam tushunadilar, biladilar. O'zini qarindoshlarni farzandlarga, jiyanlarga yetkazib bering. Ularga ham kelajakka imkoniyat, ota-onalardan bog'liq bo'lmasdan, o'zini kelajagini ta'minlashda, masalan, ota-onalarini qiynlamasdan, o'zini kelajagini kelajakda xudo xolasa o'zi yo'li orqali Skyway foydasini orqali, dividendlar orqali o'zi uchun uy olish, mashina olish, xohlagan institutda o'qish. Masalan, poytaxtda o'qiy desa, qimmatroqqa tushadi, yo'l kirani, turishini, o'zi kontraktini masalan deb. Marhamat, Skywaydan shuncha yaxshi hosil ko'rasiz, xudo xolasa, o'zingizga, farzandlaringizga, jiyanlaringizga ancha narsa bo'lib ketar ekan. Shuning uchun bu ma'lumotni ayanmang, qizg'anmang, qo'rqmang boshqalarga yetkazib berishini. Kim desa, ishonmayman, shubhalanyapman, marhamat, vebinarlarimizga olib keling. Marhamat, shaxsiy kabinetiga kirib, ancha ko'p videolar, voqealar, yangiliklar ko'rsatyaptilar, hujjatlar ko'rsatyaptilar. Rus tilini tushunmasangiz, ustozingiz o'zbek tilini tushunsa yetkazib beradi, tushuntirib beradi. Haqiqatan buni faqat shuncha ko'p narsalar ko'rsatilganlar, buni faqat yetkazib bering, yetkazib bering, yetkazib bering. O'zingiz ishondingizmi, tikladingizmi? Nimaga shunga ishondingiz? Nimaga shunga tikladingiz? Bu tarafda yetkazib bersangiz bo'ldi. Masalan, ancha ko'p uje hozir biz qo'shilganimizda hech qanday saytlar, shuncha darajagacha rivojlangan chatlar, guruhlar, Instagram, Telegram, Facebook shuncha darajagacha rivojlanmagan. Mana hozir kuchayapti. Ancha ko'p ma'lumotlar kiritilyaptilar. Marhamat, tanishlar rus tili tushunmasa, ingliz tilida ko'pchilik tushunadi. Ko'pchilikda farzandlar ingliz tili biladi. Mana nasib bo'ladi. Qani bolam, mana shu ma'lumotini ingliz tilidan menga o'zbek tiliga tarjima qilingchi, ham farzandim ingliz tilini bilganini, ham mana shu bilim ularga yetkazib berganini ikkita tarafdan foydasini bo'lar ekan. Agar rus tili tushunmasa, masalan, shuncha darajagacha rivojlanmasa, ingliz tili hozir har birta oilada albatta kimdir bilar ekan. Rus tili tushunmasa, ingliz tilida yetkazib bering mana Skyway haqida xabarini. Nimaga masalan tiklayapmiz shu puliga? Sarmoya mashu loyihaga. Eng birinchisi chunki bu innovatsion narsa. Dunyoda bunga o'xshaydigan narsalar bo'lsa ham, lekin sifati bo'yicha
ichidagi farqini bo'yicha o'xshamaydi. Haqiqatda yer osmon farq. Tepadagi yuradigan bo'lsa, zato o'shasini tarkibini, mana o'zi transportini, yurishini, prinsiplarini, ancha narsalarini farqlanyapti. Haqiqatda mana samolyotlar, raketalar, aviatsionni san'atidan o'sha qilinganlar, o'sha jihozlarini, texnologiyalarini foydalanyaptilar. Bu oddiy sizga kanatniy daroga yoki monorels gap emas. Plus o'sha Anatoliy Yunitskiy haqiqatdan shuncha darajagacha buni kuchaytirib, 100 yil xotirjam yuraversin deb shuncha darajagacha sifatiga qaraydilar-da o'shasini. Поэтому shuncha darajagacha innovatsion narsa, shuncha darajagacha ekologiyaga mehribon. Masalan, bugun biz bu yerda yashayapmiz, ertaga endinga ota-onalar, o'zimiz opadalar, machalarimiz mana joy jannatda bo'lsin, kimdirni o'lib ketganlar, уже ketganlar, mana уже bu yerimizni tashab ketganlar. Lekin qanaqa ahvolda tashab ketyaptilar? Haqiqatan shuncha ko'p zavodlar, fabrikalar, mashinalar, shuncha ko'p tutun chiqarganini, shuncha ko'p qurilish bo'lganini, shuncha ko'p yo'llarni mashinalar uchun, poyezdlar uchun, samolyotlar uchun qurilganini ancha ko'p hammasi buzib tashlayapti. Mashhur Skyway orqali esa biz ekologiyasini не только buzilmaymiz, не только yerimiz, tabiatimizni buzilmaymiz, naоборот, unga mehribon o'sha yo'llarini qurib, transportini foydalanamiz, chunki alternativ istochnik energiya bilan foydalanadi, shug'ullanadi-da. Yangi qo'shilganlar vebinarga ham xush kelibsiz. Hammalarga ham assalomu alaykum, kim qo'shilyaptilar? Iloji bo'yicha kech qolmasdan ham qo'shilsangiz, ancha ko'p videolarni ham ko'rsatganmiz. O'shasini zapisda atalab ancha ko'p narsalarni ko'rsatmayapmiz. Shaxsan qatnashganda bir qancha qiziqarli narsalarni ham eshitasiz, xabar olasizlar-da. Поэтому haqiqatda mana ekologiya tarafdan mana bizni transportimiz ancha foydasini beradi. Tem bo'lib bilasizlar, mana 1 kilometr bu yerda ham yozilganini, 1 kilometr yo'lini ko'rish uchun faqat 100 kvadrat metr maydonini kerak bo'lib qoladi masalan-da. Plus bu qurilganda qayerda tabiatda manzarada qurilsa, umuman qushlarga, hayvonlarga, daraxtlarga to'siq bo'lmaydi, buzish bo'lmaydi. O'sha manzarada, o'sha holatlarda qoladi. Поэтому mana Yunitskiy ko'rsatildi ekofestivalda. Mana birinchi adresli proyekt haligina Marina Gorkada baliq tutadiganlarda tutuvchi uchun qilinadi. Mana 1-2 kilometrda yasatilganini atalab mana ko'rsatdi. Xotirjam daraxtlar ustida yuribdi, xotirjam yer ustida, daryo qul ustida yuribdi. Sekin, tekis, tinch, tez xotirjam yuraveradi. Manzara ham buzilmaydi, ham rohat oladilar odamlardan, ham tabiatga mehribon bo'lyapti. Undan tashqari bilasizlar, уже shuncha yil ichida 2018 yildan beri bizni bir qancha joylarda уже tan oldilar, butun dunyo уже ko'rib bo'ldilar. Ha, mana 30 ta delegatsiyadan ortiq 20 ta mamlakatlardan уже shaxsan bordilar, ko'rdilar, sinab ko'rdilar, ichida yurib bo'ldilar, videoga oldilar, tan oldilar. Haqiqatan bu bor ekan. Bu yolg'onchilik narsa, fantastika narsa emas, bu bor ekan deb tan oldilar. Mana shu 83 ta patentlarimiz уже 18 ta mamlakatlardan, Amerikadan, Xitoy orasida mana shu hamma mamlakatlardan qayerda qatnashgan bo'lsa, уже 83 ta patentlarimiz oldi. Agar bu yomon narsa bo'lganda, bo'lmaydigan narsa bo'lganda, shuncha ko'p patentlar, shuncha ko'p mamlakatlarda faoliyat ko'rsatardimikin? Mana shu masalan, Berlinda xalqaro eng katta buyuk transport haligini temir yo'lini transportini ko'rgazmalarda da уже 2 marta qatnashganlar. Undan tashqari jami 18 ta xalqaro taqdimotlarda qatnashganlar. Shu kompaniyadan g'urur bo'lishi kerak. Xotirjam buni haqida aytib berishi kerak. Nima bilan shug'ullanyapsiz, nima qilasiz? A, shunday, ishlar qanday bo'lyapti? A, bular ekan, sekin, asta deb A, men shunaqa zo'r loyihada qatnashyapman. O'sha loyihada shuncha ko'p yangiliklar bo'lyaptilar, shuncha biznes bo'lganini deb hayron bo'lyapman. Shuncha tez rivojlanyapti. Qayerda shunaqa biznes 5 yilda shuncha darajagacha, global darajagacha chiqqanini ko'rgansiz? Qanaqa biznes, nima qilasiz? Shunaqa yosh bo'lib, shunda biznesda qatnashyapsizmi deb masalan, desa, yoki ayol bo'lib biznesda qatnashyapsizmi? I, hali yosh bo'lib biznesda qatnashyapsizmi? Ha, albatta. Xohlaysizmi, sizga ham ko'rsataman. Mana shu muhim sehrli so'z xohlaysizmi?
agar odamga hali shu so'z bermasdan xohlaysizmi so'ramasangiz, u o'zi qiziqish bildirmasa, ko'rsatmasa, yo'q, qo'yaver, ishonmayman. Hali eshitmasa, ishonmasa, yuraversin. To'rga to'r dunyo, kengga keng dunyo. Kim esa desa, qani men ham ko'raychi, keyin qani men ham eshitaychi, qani men ham qatnashsa bo'larmikin? Haligini bilasizlarda, qizil odam bo'lsa, sразу so'raydi. Qanday foydasi topasiz? Menga ham qanday foydasi bo'ladi boshqalarga yetkazib bersan? Ko'k odam bo'lsa, qanaqa savol beradi? Ey, haqiqatda rostami? Ko'pchilik qatnashadimiki? Ey, sayohat bilan bog'liq ekanmiki? Ey, qanaqa o'sha birorta majlis-pajlis nimadir bo'lyaptimiki? Men ham o'sha haqida nutq yetkazib bersam bo'lardimiki? Men ham qatnashsam, tanishsam bo'lardimiki? Ey, rosa tanishlarim ko'p, unga ham aytsam bo'larkan, olib keltirsam bo'larkan, birgalikda qiziqarliroq bo'ladi deb aytardi masalan-da. Yoki haqiqatda mana shu loyihasini tanishib, vau, sayohat qancha zo'r bo'larkan ekan deb. Mana ko'k odam shunaqa deydi. Sarı qodomga agar siz aynan yaxshi tarafda yetkazib bersangiz, aynan mana ekologiya tarafdan odamlarga moliyaviy tizimini, moliyaviy как moliyaviy vaziyatini ancha yaxshilanadi, ertagandagi dividendlar o'sha olish paydo bo'lgandan yoki aksiyasini qimmat narxlarda sotilgandan keyin ancha bu tarafdan ham qiziqadi. Haligini bitta qarindoshimda aytsa bo'lar ekan. Haligini bitta tanishim, jiyanim ishsiz yuribdi, bekor yuribdi, undan ko'ra mana shu loyihada qo'shilsa bo'lar ekan. Deb уже boshqalar haqida o'ylab turib, mana sizga avtomatik ravishda odamlarni olib keltirish boshlanadi. Faqat mana zangor insonga bir qancha narsa ko'rsatsangiz ham, 100 ta savollarni beraveradi, 100 ta savollarga javob bersangiz ham, yana ishonmasdan yuraveradi. O'sha uchun zangor odamlarga mana aytavering, mana marhamat, registratsiya qiling, saytga qo'shiling, verifikatsiya o'ting. Xotirjam hamma hujjatlarini, yangiliklarni xohlasangiz yil davomida ham o'rganavering deb. Qiziqsangiz, tayyor bo'lsangiz, sarmoya tiklashiga o'rgataman, investitsiya qilishini o'rgataman, mashhur loyihaga ham qo'shilib, ularga ham yaxshi bo'ladi, o'zingizga ham kelajakingiz ham yaxshi bo'ladi. O'sha paytgacha men uzr sizga vaqtini ajrata olmayman, vaqtim g'animat. Undan ko'ra men boshqalarga kim tezroq qaror qilyapti? Kim bunga qiziqyapti? Ularni vaqtini olmasdan mana xotirjam borib tez-tez tushuntirib beraman. Ular qiziqsa qo'shiladi deb, qiziqmasa sizga o'xshab o'ylayveray deb desa, mana qo'shilaveradi, sekin-sekin vaqt kelganda pishganda qo'shiladi deb. Poyatomi kim 100 ta savollarni beryapti, уже sezyapsiz zangor odam ekan deb. Mayli masalan bitta ikkita 10 ta savollari bersa, yetarli darajagacha unga yetkazib berdingiz. Hali ham o'sha chuquroq, как это nima desam bo'ladi, ayanmagan kerak emas savollarni bersa ham, demak haqiqatan zangor inson. Bunga vaqtini o'tkazmasdan mana verifikatsiya o'ting, mashuska Skywayga personalniy akkauntga kiring, lichniy kabinetiga, o'sha yerda yetarli ma'lumot olasiz. Deysiz, agar o'sha haliyam savollari bo'lsa, o'sha yerda support deganini, poddержка, onlayn konsultant bor. Xohlagan savollarni mashhur loyiha bo'yicha beraverasiz, ular sizga yetarli javob berar ekan. Va mana vebinarda qatnashavering deb. Bo'ldi. Unga, ularga shuncha darajagacha vaqt o'tkazmay. Boshqalarga, insonlarga, aql yetgan insonlarga gap emas. Ko'k, zangor va sariq insonlarga bu oldingi vebinarda farqini tushuntirib berganim, ularga ikkita, uchta savollarini yetarli javob bersangiz va ularga mos tilida yetkazib bersangiz, mana kim buni ko'rmayapti, marhamat oldingisini vebinarlarimizda video zapisini ko'rib turing. Tushunib oling, bu qanaqa farqini qanday qilib har bitta odamda o'zi tilida gapirsangiz, qanaqa natija oshadi-da, qanaqa rivojlanish bo'lib ketadi deydi. И o'shasini xotirjam yetkazib berasiz. Aslida любой insonga, любой biznesmenga mashu o'zi, mashu yetkazib bersangiz, bu turdigun rasmini mana shuncha ko'p patentlar, shuncha xalqaro taqdimotlarda qatnashgan, shuncha delegatsiyalar уже kelib bo'lganlar, Sharjada qurilish boshlaganlar, aslida bu o'zi yetarli izbot berishi uchun bu loyihaga ishonish arziydi deb. Agar o'shaga haliyam savollar bo'lsa, o'zim foydasi qanday olaman deb, marhamat, unga keyingisini, boshqasini ma'lumotini yetkazib berasiz. Masalan, nima buni hozirgacha erishganmiz, 20 mingdan ortiq o'sha gektarlarni 20
20 мыңнан артык ошо һәммәсенең майданыны Белоруссияда и ошосының Марина Горкада да дигәнене башаржыда шунча гектарлар 36 ва 28 гектарлардан артык машу майданын игеләнгән. Мана любой бизнес башлаганда тасаввур кылыйн, агар сез шуны бизнес башламакчысыз, сезгә чунтагыңыздан анча күп пул кетәркән шуны бизнесыны нольдан башлап привожландырышын. Ундан көрі тайор бизнеске акция қылып, ұшасыны краудфандинг орқалы күшіліп, машу бизнес риваджыланышыға ям юл очасыз, масала риваджыланасыз. Да, хам узыңызге кулай бұлады, уже тайор бизнес бұлан риваджыланышыны, ертігендіңге фойдасыны олышыны. Білесізлар, Узбекистанда 600-ті имитентлар бор биржада, 600-тана ортыда, уша узбекский фондовый биржада, масалам шынака бор. Бары бір одамлар хайлем шынарсаларге шынмайдылар, ишынмайдылар. Шыны үчі агар сіз кемдірге бірденеге акция бойынша, сармайы бойынша еткізіп беріш бошлансаңыз, олар бұны түшінмәсілігі үшін, керек емес, бош көтірмен болды, давай, нарге, бош кем аузыға ұтайлы, екі пұл ек дейді, чөнкі оларда фікірді бұ көп пұл тікіләш керек. Yoki bugundagi pulini zarur bo'lganini uchun ertaga indinga qanday bo'larkin deb hali tushunmaydilar, chunki foydasini tushunmaydi. Shuning uchun siz avvalo ularga mashhur foydasini, erishganini, mashhur muhimligini, mashhur loyiha haqida isbotligini qiziqtiring bu tarafdan. Ertaga indinga ular qiziqib, "Yo, haqiqatda zo'r ekan" deb, "Nima qilsam bo'larkin, men ham qo'shilsam-chi" deb. Улар сіз айтасызлар, мана минимальны нәрсәләре бар, машу шунака просрочкалары бар, анча имкониятлары бар. Масалан, адамлар хәзер рассрочкага дилеп, мана мебель ол япты, жиһаз ол япты, бытовой техника ол яптылар, да? Кир ювыш машина ол япты, машиналар ол яптылар, яна жиһазлар ол яптылар, диван пиван. Ертәгә инде диван пиван бузылса, стиральный машинкаларны оша кирне ювып-ювып-ювып кап, кир тоза булды, ләкин сезгә пул алып килтерәдеме үйгә? Undan ko'ra, mana shu narsalarga pul tiklang, xuddi shunaqa ertaga endinga bir qancha jihozlarni, bir qancha bitovoy texnika olasiz shu dividendlardan orqali. Odamlar buni tushunmasligini uchun yo'q aytyaptilar. Shuning uchun siz avvalo bu tarafdan yetkazib bering, uni foydasini tushuntirib bering, mana shu loyihasini zo'rligini yetkazib bering, qiziqtiring, keyin odamlarda уже kamroq savollar bo'ladi. Va birinchisini, конечно, avvalo o'zingiz bu loyihaga ishonavering. Ван мана дивидендлар. Масалан, хакикаттан билесизлар, бизни Skyway курулушини 15-та дивидендлардан, 15-та этаплардан бўлинганлар курулушини ҳозир биз 14-чи этапдамиз. Худо ҳолласа 15-чи этап тугатгандан кейин, муваффақият эришганимиздан кейин уже дивидендлар фойдасидан акция olganlarga qarab dividendlar tarqatish boshlanadi. Loyiha loyihalarda местный loyihalardan уже qachon foydasini tushish boshlanadi, tarqatish boshlanadi va 20% o'sha foydasidan aynan mana shu dividendlarga tarqatilmoqda. Bu tasavvur qiling. Mana Sharjada qurilgan bo'lsa, Sharjada Arabistonda bir qancha yil davomida turistlari bor, bir qancha boy biznesmenlari bor, bir qancha yuklar tashaganini muhtojligini bor. O'zbekistonda qurilgandan keyin, Rossiyada qurilgandan keyin, Amerikada, Kanadada, Malayziyada bir qancha mamlakatlardan hozir predzakazlar qilganini, bir qancha qurilish boshlagandan keyin odamlar kuniga minglab-minglab qatnashishni boshlagandan keyin bir qancha dividendlar sonini bo'ladi. Haqiqatan siz hali shu narsalarga balki tayyor emassiz, o'sha uchun kalangizga sig'maydi buni narsasini, nahotki bo'larmikin deb ishonmaysizlar. Aslida ishonsangiz ko'rasiz deb. Ko'rsam ishonaman gap emas. Ishonsang ko'rasan deganini. Поэтому haqiqatan biz mana qo'shilganimizda 9-chi etapda edik. Mana bir pas уже 5-ta etap o'tib bo'ldi. Atigi bitta etap qoldi. Jami mana Anvar aka, Rahmatulloy aka kim boshidan qo'shilganlar уже 14-ta etaplar 6 yil sabr toqatini ketgan. Lekin haqiqatan mana biladilar, o'zgina qoldi, sabr bo'laylik, hammasini hal qilaylik deb o'shasini imkoniyatini berilgan ekanda. Xo'p, shuning uchun haqiqatan shunda imkoniyatini beruvdi kompaniya, tem bo'lib hozir aksiya step up bor narsalarini da, gologramma narsalarini bor,
arzimaydigan puliga bir qancha aksiyalarni, dollarlarni beradi. Ertaga endiga haqiqatan millioner qatorlarga kirasiz. Faqat o'zgina sabr toqat bilan va to'xtamasdan, ayanmasdan bu ma'lumotni qancha ko'p odamlarga yetkazib bersangiz bo'ldi. Chunki haqiqatan ham bir tarafdan savob ish qilasiz, ham boshqa tarafdan mana kompaniya imkoniyat beryapti. Aytilgan insonlarga aytib qo'yasiz, tushuntirib berasiz, yetkazib berasiz, tayyor rasmini, tayyor hujjatlarni, tayyor videolarni jo'natsangiz, qiziqtirsangiz, 1-2 soat ajratib, yarim soat ajratib yetkazib bersangiz, xohlasangiz telefon orqali, xohlasangiz Telegram orqali, xohlasangiz shaxsiy muloqot bilan qilib, mehmonga, mana mehmonga, mana yig'ilishda, o'tirishlarda, to'ylarga boryapsiz-ku, marhamat. Sinfdoshlar, bitta sinfda 30 kishi o'qisangiz, kursdoshlar, bitta kursda, bitta patokda 50 kishi, kamida 100 kishi qatnashadi. Ularga yetkazib bersangiz, kamida 5ta 6ta qiziqadi. 5ta 6ta sizga qo'shilsa, o'zi uchun sarmoya tiklansa, o'zi uchun kelajagini kafolatli bo'lishi uchun, ta'minlanganini uchun sarmoya qilib, xohlagan rasrochkasini, paketini olib, sizga esa kompaniyadan mana 15% bonus ketar ekan. Xotirjam mana sizga ham o'zingiz rasrochkaga bu pul ishlatsangiz bo'lar ekan yoki o'zingizni naqd pul foydalanib o'sha kartaga o'tkazib xotirjam yashasangiz bo'lar ekan qat qo'shimcha oyligini ham undan tashqari o'zingizga karyera rivojlantirish bo'lar ekan. O'zingiz bilasizlar mana bu yerda karyera ham rivojlantirsa bo'lar ekan. Partnyordan boshlab konsultant, lider, master, ekspert, top ekspert, sky ekspert. Top ekspertlarga, ekspertlarga undan tashqari bir qancha oyligini ham berar ekan. Chunki haqiqatan shuncha darajagacha mahoratini kuchaytirdingiz, shuncha darajagacha biznesini kuchaytirdingiz, sarmoya taklif qildingiz, o'sha bir qancha odamlarga yetkazib berdingiz, haqiqatan oylik berishiga, olishiga arziysiz. Поэтому haqiqatan bu tarafdan o'zingiz shu imkoniyatini ham foydalansangiz, mana masalan, o'qituvchi, oddiy o'qituvchi, keyin katta o'qituvchi, keyin nima, kafedra mudiri, keyin direktor, keyin o'sha yana nimadir o'sha zavuch, nimadir zavuch, keyin direktor ko'tarasiz. O'shaga qarab ham oylik ko'tarildi masalan. Lekin uni uchun ancha mehnat, ancha asab, ancha quvvatini, ancha vaqtlarini sarflaysiz. Bu yerda esa xuddi shunday ish, lekin ancha yengil, ancha mazzali puli bilan qilsangiz bo'lar ekan va shuncha ko'p vaqtini ketmas ekan buni narsasini uchun. Qadrini foydalanavering, o'zingizni mahoratini ham kuchaytiring bu tarafdan. Masalan, nutq yetkazib berishini kuchaytiring, vebinarlarni o'tkazing, boshqalarga buni ko'rsating, tushuntirib bering masalan. Agar tillarni bilsangiz, marhamat, chet davlatlarga buni ham yetkazib bering. Internetini bilsangiz, onlayn orqali buni foydalaning. Borligini, mahoratini, ko'nikmalar, bilimlarini foydalanavering, tiklanavering. Har tomonlar rivojlaning. Mana marhamat sizga mana shusini ham psixologik tarafdan atalar buni eslatishga kim qatnashganlar bilasizlar, lekin haqiqatan agar Skyway tarafdan bunga qarasangiz, umuman boshqa fikr bo'lib ketadi. Bilasizlar-da, psixologlar doimo aytyaptilar, hayot me'yorlashtirilgan bo'lishi kerak. Hayot как gildirakka o'xshab tekis yursa, odamini qiyinlatmaydilar. И bu tarafdan mana haqiqatda xuddi mana mashinada gildiraklar tekis bo'lsa, yuraveradi. Agar va takova gildiraklar bo'lsa, bitta teshik bo'lsa ham paq portladi, mashina to'xtatib bo'ldi. Shuning uchun agar sizga sayohat deylik Parijgacha bo'lgan bo'lsa, ancha zo'r mashinani tayyorlansangiz ham, lekin gildirakda tekis teshik paydo bo'lsa, zapaska bo'lib ketmasa, hayotimizda zapaska yo'q, o'zingiz bilasizlar-da. Поэтому haqiqatan o'sha teshik bilan mana mashina qanday yuraverdi, turaveradi-yu, Parij sizni o'sha yerda ko'p ketadi. Xuddi shunaqa hayotimizda qachon siz bitta sohaga o'ta ko'p e'tibor beryapsizlar, boshqa sohaga e'tibor bermasdan, xuddi va takova gildirak bo'lib ketyapti-da, masalan, mana va takovga o'xshab. Va takova gildirak bo'lsa, qayerga yetib borar ekan shuni mashinamiz? Qayerga, qanday hayot o'xshaydi agar shunaqa bo'lsa? Ko'pchilik odamlar haqiqatan ko'proq moliyaviy mustaqillikka i karyeraga mana amal tili poyasidan ko'tarilishi ishiga ko'p ahamiyat ajratyaptilar. O'zbeklar ko'p ahamiyat oilaga ham ajratyaptilar. Ayniqsa to'y pul masalasi, bolalarni o'qitish masalasi, agar xudo saqlasin kimdir kasal bo'ldi o'sha masalasini ota-onalarga, farzandlarga masalasi shu. Boshqa paytlarda oila tarafdan ham
chin qalbidan ham qaramaydilar, faqat majbur burch orqali qaraydilar-da, kerak ekan deb. Поэтому bunga ham ko'p e'tibor beryaptilar. Boshqa narsalarga esa deyarli e'tibor bermaydilar. Shaxsiy o'sishiga, kayfiyatlariga, siqilishiga, o'sha sani ma'naviy rivojlanishiga, odamlarga, ijtimoiy hayotida, jamiyatiga qanaqa bu foydasi berarkan u shug'ullangan ishini, bunga ham uncha ko'p e'tibor bermaydilar masalan-da. Shuning uchun ko'pchilik odamlar hozir bir qancha fabrikalar nimadir ochayaptilar, lekin mahsulotini sifatiga qaramasdan faqat o'zini olgan foydasiga qaraydilar. Ertaga menga ulardan sotib olgan mahsulotini odamini qanday bo'ladi, yomon ta'sir bo'ladimiki, yaxshi tarafga o'zgaradimiki, rozi bo'ladimi, xursand bo'ladimiki deb вообще ko'pchilik farq yo'q hozir, pul topsam bo'ldi deb aytyaptilar masalan-da. A bu tarafdan mana ma'naviy rivojlanish ruhiy tarafdan ham, shaxsiy tarafdan ham buni ham o'sha ta'sir qilyapti-ku keyin hayotidan. Xuddi shunaqa ko'pchilik odamlar biznesga haligini dupi olib kel desa dupi bilan kala olib kelibdi, biznesga, ishga, oilaga butunlay o'zini bag'ishlanyapti, o'zini sog'likka, salomatlikka ham e'tibor ajratmaydilar. Shu tarafdan mana marhamat, keyin salomatlik tarafdan buzilish bo'lyapti, yoki immunitet pasayapti, yoki bosh qotiradi, bosh og'riydi, yoki davleniya ko'taryapti, yoki yurak siqilyapti, yoki belgirija boshlanyapti. Ayniqsa kim juda ko'p odamlar pulga haqida xavotirlanadi, erta indinga qanday bo'larkin deb buni haqida qo'rqyapti, xavotirlanyapti, o'ta ko'p bunga xayollar bag'ishlanadi, tashvishlar g'amini deyiladimi, ularda bel og'riqlari ko'p bo'ladi. Kim esa ota ko'p o'zini bosyapti, oilamni boqishim uchun pul topishim kerak, o'zimga hozir mayli chetga surilib, o'zim xohishlarim chetga surilib, yo avvalo bolalarimni o'qitay, avvalo o'tinlarimni nimadir davolatay, yoki avvalo o'sha turmush o'rtog'imga o'sha qarab turay, ayniqsa mana qaynonalar, kudalar va taqo narsalarga o'zi xohlamasaychi majburlaydi, mayli orqali yuribdi, buni qilibdi ishlarini, ularda davleniya oshyapti, bezovta qilyaptilar. Ular esa nima qilibdilar? He, to'xtab turchi, o'zimga e'tibor ham beraychi, men ham bu dunyoga keldim, men ham baxtga arziyman deb deyishi o'rnida ular yurak davolatish boshlanadi, davleniya davolatish boshlanadi. Mana pul masalasini qachon kim xavotirlanyapti, belgirija bo'lyapti, belgirijini davolatadi, undan ko'ra qanday qilib yengilroq yo'lini orqali, oson yo'lini orqali shuncha ko'p ham pulini topolmasam, sal kamroq bo'lsam, lekin bularmiki qanday yo'lini ham bor ekan deb ham Xudoga ishonib, mana ko'proq duo qilib bularkan, ular esa bu sohalarga e'tibor berish o'rnida mana salomatlik, kasallik paydo bo'lganini davolatyapti. Oldini olishga vaqt yo'q, e'tibor yo'q, tushuncha yo'q, qadri yo'q. A mana paydo bo'lgandan keyin ancha ko'p to'plangan pulini, ajratilmagan vaqtini baribir davolatishga ketyapti. Mana haqiqatda vebinarda ham tanilib plus-plus ko'p qo'yapsizlar. Ha, bu bor narsa. Bu faqat O'zbekistonda gap emas, bu bu mamlakatda shunaqa bo'lyaptilar-da. Shuning uchun mana nimaga Skyway tarafdan mana Skyway'ni quring, dunyomizni rivojlantiring deb yozyapman-da, faqat sayyoramizni qutqaring gap emas. Chunki Skyway orqali bir qancha oilalarni har tomonlama, har sohalari, hayot sohalari tarafdan rivojlantirsa bo'larkan, gildiragini tikislantirsa bo'larkan. Xotirjam shu gildiraklar bilan mashinamiz Parijdan ancha uzoqga, Amerikaga ham yurarkan, xotirjam yuraveradi buzilmasdan. Nima uchun? Chunki haqiqatdan Skyway tarafdan, mana haqiqatdan hozir chatimizda plus ko'p qo'yinglar, Skyway tarafdan moliyaviy mustaqillikni erishsa bo'larmikin? Kim bu tarafdan rozi, marhamat plus ko'p qo'yinglar. Mana bo'larkan, plus ko'p qo'yapsizlar. Skyway tarafdan o'zini karyerasini kuchaytirish, ishga o'xshab, pog'onasidan ko'tarish, ertaga endinga bu tarafdan ya oylik bonuslarini olish bo'larmiki? O'zini ko'rsatish ham sahnasida ko'rsatish bo'larmiki? Yana plus ko'p qo'ying agar bo'lib ketsa. Mana pluslar ko'p qo'yasizlar, albatta bo'ladi deb. Xo'p, ijtimoiy hayotiga, jamiyatini, vaziyatini yaxshilantiradimi Skyway paydo bo'lsa o'zingiz shahringizda, dunyoda?
Şu taraftan siz yan gurur bup ketip, men yan uzun mahallemde ma şu asfalt kuyuş urnadan ben normal yolunu tepedegi yürüdü gön, hiç kanda hafını ok kiltirmeydi gön, hafsız transportını yasatıp koydu, men yan katnaştım şu işi de deyip, mana cemiyete gen foydasını buladı mı? İçtimeyi hayatı da yan, marhamat. Da, indi oynavi taraftan karab turinglar. Hakikaten agar Skyway taraftan uzungiz kuşuldingiz, uzungiz oylarga yetkazib berdingiz. Ulardan oylavi tarafini o'zgaryapti. Ularni ham imkoniyat bor bu ijtimoiy hayotida qatnashishni, o'zini hayotini rivojlantirishini va bu hammasini yengil yo'l orqali va hamkorlikda bitta oilasini bitta hamkorlikda qatnashganda bu ham hayot o'zgartiradimi? Oilaviy hayotiga ham moliyaviy tarafdan, mehribonlik tarafdan, hamkorlik tarafdan ham yaxshi ta'sir qiladimikin? Qani plus ham ko'p qo'yinglar agar bu gapga bilan rozimisiz. Endi yana bitta narsasini salomatlik tarafdan qachon Skyway qurilgan mana zo'r imkoniyat bo'ladi. To'g'ri gap, tan olyapsizlar, xursandman. Mana zo'r imkoniyat salomatlik tarafdan ham ta'sir bo'ladimikin? Skywayda qatnashsangiz, Skyway butun dunyoda rivojlansa, kuchaytirsa, qurilgandan keyin bo'lsa qanaqa havo nafas olamiz, o'shani orqali bizni o'pkalarimiz tozaroq bo'ladimiki? Qachon bizda moliyaviy tarafdan, oilaviy tarafdan, ijtimoiy tarafdan, karyera tarafdan zo'r rivojlanish bo'lsa, masalan, tinchlik paydo bo'lsa, o'zimizni bosh qotirmayapmiz, pul haqida xavotirlanmayapmiz, ertaga endinga qanday kunlar bo'ladi, o'tib ketadi, uje undan ham ishonch kuchaytirdik, kasalliklar ham pasayadi. Ham o'sha toza tabiat bo'lsa, ham manzarani chiroyligini ko'rsa, ham xotirjam o'zingiz qarindoshingiz u uzoqqa yashasa ham siz xotirjam ob-havoga qaramasdan, tusiqlar, tog'lar, mog'lar qaramasdan xotirjam borib kelasiz, tez borib kelasiz, xavfsiz yo'l orqali borib kelasiz, xotirjam qaytib kelasiz, ham arzon narxlarni bilan borasiz, demak ancha ko'p pul tejamkorlarni qilasiz, masalan, bu ham salomatlikka yaxshi ta'sir qiladimiki? Menimcha albatta. Ham ekologiya tarafdan, ham o'zingizda shaxsanda tarafdan masalan, chunki xavotirlanishlar, tashvishlar, vahimalar pastroq bo'ladi. Tepada ham yurganda, uje mana u perevalda tez yurmay, ashnaqa bo'lmay deb uje gap bo'lmaydi, uje xotirjam, mana tez yuradi bo'lini poyezdda yuraverasiz. Poyatoma xavfsizlik tarafdan, salomatlik tarafdan ham o'zini vaziyatini, hayot sohasini ham tiklanasiz masalan. Endi yana ma'naviy rivojlanish. Haqiqatan bu dunyoda agar siz bitta odamga foydasini qildingiz, o'sha bir qancha ehson, bir qancha savob ish hisoblanadi. To'g'rimiki? Endi agar siz shuncha ko'p odamlarni mamlakatingizda, mahallangizda, shahringizda ham mana shu biznesga kiritib, moliyaviy vaziyatini to'g'rilansangiz, ham mana yo'lini ko'rib, ularni sharoitini yaxshilantirib, shuncha narsasini ta'minlab, bu ancha ehsonga savob ishga ketar ekan. Bu haqiqatan prosta yonida o'tadigan lulalarga yoki nogironlarga 500 so'm, 1000 so'm bersangizdan ko'ra, siz shu imkoniyatni yasatib bersangiz, bilasizlar, masalan, bizni Skywaymizda daje nogironlar uchun elektromobil ham qilinganlar, 2 yil oldin o'sha Rossiyada o'sha taqdimotlarda ham ko'rsatganlar. Har tomonlama mana Skyway ancha savob ishga ketar ekan, qo'shilsangiz, chunki shuni biznesini chuqurroq o'rgansangiz, haqiqatan Anatoliy Yunitskiy g'oyalarini shuncha uzoqaradi bo'lanini va shuncha odamlarga yaxshilik yetkazib berdi bo'lanini. Poyatom bu loyihaga qo'shilib, duo qilib, tezroq buni qo'shilsin, tezroq o'zingiz tanishlarga aytib, buni O'zbekistonda ham qurilish boshlansin. Bu ham ancha ma'naviy rivojlanish bo'ladi bular ekanda. Undan tashqari qani shaxsiy o'sishiga ham Skyway ta'sir qiladimikin? Albatta. Mana plus ko'p qo'yinglar kim shu gap bilan rozi. Nima uchun? Chunki haqiqatan Skywayda biznesda qatnashganingizdan birinchisini siz o'zingizni mahoratini, bilimini kuchaytiryapsiz. Chunki bilasizlar, shaxsiy kabinetiga kirsangiz, bir qancha ma'lumotlar, treninglar, o'qitish imkoniyatlar, taqdimotlar, materiallar bor. Buni xotirjam foydalansangiz, rus tilida, ingliz tilida, fransuz tilida, bir qancha tillarda, plus mana bu yerda o'zbek tilida buni narsasini sizga yetkazib beryapmiz. Demak, o'zingiz ustida rivojlansa bo'lar ekan va faqat bilimini olib, estatut deb gapmas,
buni bilimini boshqalarga yetkazib berganingizda ham o'zingiz o'syapsiz, ham boshqalarni o'rgatyapsiz. Ham o'tgan safar sizga aytganmanda, mana odamlar agar to'rxilga, varnaga bo'linadi, shudri, vayshyu, kshatri, brahmani. Mana eng tepasidagi chuqurdigonini brahman. Qachon o'sish boshlanadi? Qachon siz mana o'zingiz olgan bilimingiz boshqalarga yetkazib berish boshlaysiz. O'zingizni ichida ushlab turib. Masalan, deylik, stakanda tula bo'lsa, mana chashkalarni, o'sha ustida mana agar tula bo'lib ketsa, qanday qilib uniga o'sha choy qo'y, ancha sehrli bo'lsa ham qanday sig'adi o'shasini? Tula bo'lib ketsa, xuddi shunaqa qachon siz o'zingiz risklarini, bilimini, yaxshiligini nimadir ushlab turasiz, boshqalarga aytmayapsiz, ayanyapsiz, qizg'anyapsiz, qo'rqyapsiz. Farq yo'q qanaqa sababi uchun. Lekin faqat o'zi uchun deb deylik, vot takoy bikitib yashasangiz, boshqalarga yaxshiligini bildirmasangiz, aytmasangiz, bo'linmasangiz ham. Mana shu boshqa kuliga ham xuddi shunaqa bikitga xuddi boshqanday hech qanday risklarni qo'ymaydilar. Kulini ochsangiz, boshqalarga berib, xuddi sizga mana shu yerga ham ko'p qo'yadi, beraveradi. Masalan, pritchom siz berganingizdan ko'ra undan ham ko'proq beraveradi. Xuddi shunaqa chashkangizda, o'zingiz ham ichaverasiz, ichaverasiz, уже to'lib bo'lib ketyapsiz, masalan. Undan ko'ra boshqalarga ham bo'linib, qani ichib turingchi, ancha mazzali narsa ekan deb, qani mana skavega qo'shilingchi, ancha mazzali narsa ekan deb, hayot sohalari ancha tarafdan mana vot takova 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 bo'lyapti deb yetkazib bering. Olgan bilimingizni, nutqingizni yetkazib bering. Ingliz tili bilsangiz, chet davlatlarga ingliz tilida yetkazib bering. Mana ledokol programma bor, marhamat. O'zimga komandamga ham qo'shaman, ingliz tilini bilsangiz, skavey haqida boshqalarga yetkazib berish tayyor bo'lsangiz, buning uchun 1-2 soat kuniga vaqtini o'tkazishga, megabaytini o'tkazishga qizg'anmasangiz, marhamat. Mana ingliz tilini mahoratini kuchaytirasiz. Nutuk yetkazib berishini oratorlik deganini mahoratini buni ham kuchaytirasiz. Odamlar bilan gapirish kommunikatsion narsalarini, muloqot narsalarini ham kuchaytirasiz, rivojlantirasiz. Plus yangiliklarni, ancha ko'p savollarni sizga beraverib, bir qancha savollarga javobini berishi oldin ancha o'zingiz bilimini kuchaytirasiz. Haqiqatan. Shaxsiy o'sish bu haqiqatan bu yerda ancha darajagacha rivojlanadi. Tem bo'lsa agar o'zingizni komandangizni rivojlantirasiz, liderlikdan sohasidan tepada o'tib ketsangiz, bu ancha ham shaxsiy o'sish bo'ladi. Mana e'tibor bersangiz, o'sha hamma sohalarda, mana даже his tuyg'u kayfiyatda ko'pchilik odamlar qanday fikrlanadi? Mana sipochkada zanjirini tushuntirib beraman. Mana ularga qanaqa ko'pchilik odamlarda xayollarda qanaqa o'tib ketyapti. Pul yo'q deb o'ylaydi. Pul yo'q bo'lishi uchun xavotirlanish boshlanyapti. Ertaga qanday bo'lar ekan? Oilamni qanday boqaman? O'zim qanday rivojlanaman deb qiyinchilik paydo bo'lsa-chi, undan ham qiyinlansa-chi deb imana siqilish boshlanyapti. Siqilish kuchaytirsa, mana his tuyg'u kayfiyatlarini, mana shu narsalarni da his tuyg'u kayfiyatiga o'xshasiga. Siqilish kuchaytirsa, nima bo'lyapti? Kayfiyat pasayapti. O'zingiz yuradigan vibratsiya pasayapti. O'sha past vibratsiyada bo'lik yurmayapti, salomatlik yurmayapti, baxt, sevgi, mehr, muhabbat, hurmat yurmayapti. Faqat qiyinchiliklar, siqilishlar, muammolar yuribdi. Endi odamlar buni tushunmasdan Vaydodiye, undan ham muammolar ko'payaptilar-ku, undan ham o'sha narsa nimadir kuchayapti, pulsizlik narsasini. Nima uchun? Chunki o'zining kayfiyatini undan ham pasaytirdi-ku. Yana o'sha muammolar ko'paydimi, pul pasaydimi, yana qiyinchilik ko'paydimi, qiyinlatyaptimi, undan ham siqilish kuchayapti, i undan ham past vibratsiyaga tushyapti. I undan ham vaziyat qiyinlayapti. Undan ham ularni atrofdagi odamlarni qiyinlatish boshlanyapti. Salomatlik tarafda mana avvalo moliyaviy qiyinlatganmiki, ular o'z vaqtida o'zini kayfiyatiga e'tibor bermayapti. O'zini minnatdorchilik, shukronalik, xudoga ishonchlik, o'z ustida ishlash, nima qilsam bo'lar ekan bu moliyaviy vaziyatini to'g'rilashim uchun qanaqa mahoratim yetmayapti, qanaqa bilim yetmayapti, qanaqa xudo menga imkoniyat jo'natyapti, men esa e'tibor bermayapman. Masalan, bu tarafga e'tibor berish o'rnida, o'zini rivojlanish o'rnida, o'ziga ishonch kuchaytirish o'rnida, o'z ustida ishlash o'rnida, mana vebinarda qatnashish, bilimini kuchaytirish o'rnida, u esa siqilishini tanlaydi, kayfiyatini pasaytirib, undan ham yomonligini taklif qiladi-da, masalan. И mana boshlanyaptiki, yana vot takoy o'xshab, haligini gildiragini, haligini vot takoy ko'rsatdim sizga.
Инди, агар хакикаттан одамлар өзүнө кайфиятын башкарса, өзүнө башкарсаңыз бүтүн дүйнөсүн башкарасыз деген макулону бар. Энтони Робинс деген инсон, уну битта шахси маслахатын бир жылдык шахсан маслахатыда катнашсаңыз, якка-якка шугулан 1 миллион доллар турады. А бекарда шунча 1 миллион доллар турмайды. Көпчүлүк адам айтыпты, я өзүмдө 1 миллион доллар бөлгөндө мен ошо адамга бармастым, өзүм ургатардым, түшүнтүр берардым деп айтыпты. А хакикатта немаге адамдарда ким бизнесменлер болсам уже 1 миллион доллар ортыкча бор уша урганышы үчүн ажыратыптыр. Чүнки түшүнөдөр эртеге индинге хаят тикиз болушу үчүн шу инсонунун хакикаттан бизни жолун көрсөтөт, ургатат, түшүнтүр берет, жеткизип берет, кайрда хатолор кылабыз, кайрда немелегин калем түшүнмөйбүз дейт. И ондан ам аларда маблах ош яптылар, масала. Хам хайот турлан яптылар. Біз иса мана сізге вебинар текин өтказ япмаз, қатнаша верейнлар, ургена верейнлар, чүнтір бір япмаз деп, бары бір одамлар узыны вақтына янады, йоки унут япты, у буди бахонна гет файли қатнашма япты. Записты курсаңыз бу бош кечен арса. Энергия деген арсасыны ем бары бір бош кечен арсасыны. Ва запистан ташкары бір қанчан арсаларда гапыр япмыз, чүнтір бір япмыз, берді саволарыны жауы бер япмыз, анча кушымча қыл япмыз, анча видеоларыны курсат япмыз. Записты унча арсаларыны көр олмайсыз. Ундан көрі харакат қылинлар дойму мана хар сешамба суат унда эрталап, ба суат саккызда кечке пайта қатнашышке харакат қылинлар. Уртоғларыңызны чакырыңдар. Мана бутун хайотыны текиз бұп кетші үчін, хоттыржамызыңыз саяхат истейдігін жойларға етіп борышыңыз үчін, хар томынлама бақтли болышыңыз үчін, мана мархамат сізге скайвей хар тарафтан жауап бер яқтылар. Качон мен бұны түшіндім, онданам хаваз бұлдым, онданам құдайға шүкір минадорчілік білдірдім. Хакикаттан, качон бошыдан 2017 елда бұны лойха хакида ешіткенмін, хакикаттан авалы молави тарафтан карап тұрдым. Чүнкі мен истагамын шу нарсаларыны қайырге имконя сармайы тіклансам, зор ревожданыз бұларкен деп, қанака зор лойхасыны бұлар мекен деп, хам ұша халол лойхасыны, хам ишончли лойхасыны, хам кафалатли лойхасыны, да, хам кызыкарли лойхасыны, қандай бұларкен деп истагамын, мана сурай бераман дегеніні. Құдайға шүкір, машу менге шу имконият еткізі берді 2017 елда. Уша пайта мана мен сразу фойдаландым. Качон оны фойдасыны көріп, қызықып, оны хакикаттан ғояны түшініп, миссиясыны түшініп, бір денеге бір қанча адамларыны танисам, бір хафтада 200-тадан ортық, камада 200-тадан ортық адамларға еткізі бердім, бұны үшін тұр бердім. Өзім шоғыртларымдан ташқары, клиентларымдан ташқары, қариндошларым, дұсларымдан ташқары, кімні атырып деген отаныш адамларына ұшырашсая, халігені бір метр масафода бұямыша келаджагдегі сізіні меджоз дейлады, келаджагдегі сізіні партнер дейлады, мана бір метр атырыпымда кім бұлгеніді, оларға ем, обхаву хақыда да, амана қор бұлы апты деп, амана скайвей күрілгенден кейін, мана қоттыржан обхавуге карама юра вереді. Ой, кеч қол япмыз деген адамларға, амана скайвей күрілгенден кейін, қоттыржан ұша любой жөге ұз вақтыда еті бұрамыз деп ұшысыны. Масала, любой мавзуге сразу ұшысыны ұруғыны топып, ұша ипіні ұшлап тұрып, сразу скайвейге тікілады, оны хақыда гапырганмын. Қоттыржан, бұчын чин халбыдан гапырдым. Хайрон болдым, хачу узым устозым, айт япты, што хакикаттан уша мана анча көп адамларга айтып койдыңыз, анча көп адамлар кызыкы болып азо болдылар, сіздің командыңыз мана усып-усып, уша ико ечеде лидер погонасыга көтөрүлдүм, ва анча көп бонусларны көрдүм. Хайрон болдым, хурсан болдым. Вай, зор екен нәрсе деді, хам ертеге индинге дивидендларны күтүшгүнче, бүгіндеги, хозырдеги пулыны ян берді бор екен дейм. Факат ұшы бұны тоқтамастан, бошкаларға бұны еткізі беріш, тем болі тайор нарсаларыны, тайор ұсылдарыны бор. Не надо велосипед изобретай дегеніні, борлігіні нарса, видеоларыны, хүджетларыны, расымларыны еткізі берін, көрсәтін, шын тұр берін. Харбитайын соныны, оны тілі да, мұз тілі да ғапыр тұрын. Ишон тұрыш ғапмаз, малымот еткізі берін, вебинарларымызге таклиф кілін. И мархамат, мана бір қанча тарафтан уже одамының хайотын өзгартырышыны сезгенден кейін қотыржам ешонж болады, бошкаларына ям таклиф қылады. Чөнкі хакикаттан машу скайвайымызны факат транспорт муамаларға жауабыны беріші ғап емаз. Моляйви тарафтан, саламатлик тарафтан,
Cemiyat taraftan, savuk iş taraftan, şahsi usus taraftan, kariyeri kuşatırış taraftan, uzanı şahsi maharetini, bilimini kuşatırış, rivojlanış taraftan ve kayfiyat taraftan hakikaten birkaça masalasıga, birkaça muammolarga, birkaça sohalarga, savollarga javob berarkan. Hakikaten şu taraftan gurur buling, boshqalarga buni haqida yetkazib bering. Buni uyatlanish loyihasini emas, voy desam, jinni desa. Jinni deganlar o'zi demak jinni chunki shu narsasini foydasini tushunmaydi hali. Yoki quloqlari bekit, demak hali pishmagan, hali shu imkoniyati ular erta. Hali qiyinchiligini o'tmabdi, hali yetarli darajagacha qadrli bo'lmabdi shu loyihaga qo'shilishi uchun. Demak, hammalar o'zi pishgan vaqtini bor. Yetkazib berdingizmi, urug' septingizmi, nargisini? Yetkazib berdingizmi, urug' septingizmi, nargisini? Kimdir ertaroq pishadi, kimdir kechroq pishadi. Mana daraxtlar xuddi shunaqa. Eng birinchisini bodom, haligini yana nima, olmami, urug'. Mana avvalo bodom, urug' pishadi, gullaydi-da, to'g'rimi? Bahorda. Boshidan hali qish, shu fevralda ham kimdir gullanish boshlaydilar. Eng oxirgisini behi gullaydi, masalan-da. Xuddi shunaqa eng birinchisini semerenka memerenka bir yildan ortiq beradi. Mana bir yil semerenka beradi hosilini, narigi yilda bermaydi. O'sha hosilini baribir beradi-ku. Bir yil sabr bo'lib, o'sha sana yetkazib berib, narigi yilda demak hosil berar ekan. Bir yil o'tib ketadi. Kimga qiyin? O'ziga qiyin masalan. Yoki masalan deylik, qachon siz bilasiz, intensivni olmalarni ko'rib, bir yil ichida hosil beradi. Nok esa 6, 8, 10 yılının kimyen kosul beredi. Bu şunakalar, hudumanın dekkonçilik sabır tokatı bilan, mehnatı bilan, vaqtini ayanmasangiz, o'shasini yetkazib bersangiz, faqat shuncha ko'p mehnat berdi ham kerak emas ajratish. Faqat vaqtini ayanmasangiz, qizg'anmasangiz va to'xtamasdan ularga yetkazib bersangiz, urug'ini sepib va o'sha tomchalab-tomchalab suvini yetkazib berib, kimdir sizni balki blokirovka qiladi, shuncha ko'p ma'lumotini jo'natyapti, jonga tegdi deyishi mumkin. Kimdir esa voy haqiqatan zo'r ekan deb qiziqtirdingiz ekan, qani tushuntirib beringchi deyishi mumkin. Любой нәрсәләргә очык булы. Адамлар үзене танловыны кылады. Сез үзеңиз танловыңыз кылдыңызмы? Шу танловы белән тәбриклайм. Мен шу танловымны кылдым, мен шу танловым белән хурсанмын. Худага минадорчылык билдирәм. Худа шүкүр, слава Богу дип билдирәмен. Худага минадормын шу имкониятны менгә еткәзеп бергәнене, мәсәлән, оша өчен шу имкониятны файдаланып, башкаларгә аянмастан, кызган вакытымны кызганмастан еткәзеп бирәмен, шунтыр бирәмен. Телевизор күрүшемгә вакытым юк. Интернетта һәр хил гыйбатлар, мыйбатлар вакытым юк. Кирәк эмас дип әйтәмен. Йыгылышка борсаям, барыбер буны хакыда әйтәмен. Ой, кимдә канака булды, ким кайергә ойлы мәсәләсенә нимәдер булды. Сықылыш бойынша іштіш орнында, гапыры шынака гапларда, ғайбат-майбат гапларда, шыш-мыш-виш-виш гапларда қатнашыш орнында, мен сразу айтыппын, білесіз ме? Скавек хакыда іштікенмісіз? Мана шынака лоухасыны бор екен деп, хар томолама хайотыңызны ривожлантырады, сізні хар томолама йордан берады. Бұны хакыда гапырса майлы ме? Іштішіні хоқылайсыз ме? Қызықтыр япты ме бұны сізні? Ха деса еткәзеп бирәпмен. Йо, вот это деп, и халигене малигене деп, деса, дима хохламайды, мархамат. Мен просто барбер унга видео нимадыр еткәзеп бирәмен, күрсәтәмен, шунтыр бирәмен, җонатып, алохыда буны хәзер дәге пайтамас. Агар буны ям уругыны курук булып кетса, дима бу уларны насыкмас икән. Да, нет, следующий, да, нет, следующий. Чунки хакикатан, качом бу Skyway лохасыны бутун дуньода ривожланса, дуньомызны билан, ривожлантырышы билан, бізны ям, как это, қысым, қатнашыш қысымны ям болар екен деп, хам узымыз хурсан болямыз. Хам уша савоп ешке кірар екен, хам молеви тарафтан анча кучайтырамыз, узымызны, ойламызны ям, хар томолама, да, масалан, хам гурур болямыз, хурсан болямыз, шул лохасыны бутун дуньода курыл япты, шунча дыр жегече ривожланыш бұл яп. Хам ертеге ендіңе машу хозыр ишонмайды гонлап, бар бұш күшілады. Қыматлығы дан тұфайлы кімдір халем күшілмайды. Бар бұр бошкалар ям күшілады, онданан бой бұп кетамыз. Демак, олар ел кімге айт япты узларыға, узлары келаджагдегі имкониятыға, узаны хайотыны текислашы имкониятыға ек айт яптылар. Схид бұмасан, сіз еткізі бердіңіз мі, имкон бердіңіз мі, енді танлов уларда. Худдашна кайтын.
Мен еткізіп бердім сізге. Мен ұша сізге шу имконият, мен күшілген имконият, мен фойдаланген имкониятыны сізге еткізіп бердім, имкон бердім мі? Агар сіз хадесіз мі, йог десіз мі, танлов сіздан. Мархамат, қачан тайор бұлсаңыз, алоқаге чықын, түшінтір бірама, қандай қылып, нема қылса бұл аркен. Устозым білан таныштыраман, яна ұша күчай тұрып сағыларыны бұлса, мархамат гаплашамыз дейіп. Ертеге ендіңе, мана менге дима дейіңіз дейіп, димайсыз. Чүнкі дебім, имконият бердім, еткізі бердім. Хайоты іса, сізні көліңізді. Танлов іса, сізні көліңізді. Саяхат, хайот саяхаты, сізні көліңізді. Қанака текіз, бақтли, мазали, бұп кетса, бұям сізні көліңізді, сізні масулиятыңызді. Сізге әмкөддашна каманы вебинар қатнашывчыларым, сізге минадорчелік білдір япмын, сіз машу имконятыңызны фойдаландыңыз, анчарқы подымларға ем айтып қойапсыз, еткізі бір япсыз, енді олар ем бөшкелерге еткізі берішіні сіз ұргетсаңыз, шын тұр берсаңыз, етерлі дәрежегетші оларға тақдымотларыны, материалларыны таркатсаңыз, видеоны, расымларыны масаланды, ұша кабинеттеге кіріп ем ұргетсаңыз, олар ем имконятыны топы бөшкелерге балки көпрок еткізі бер аркен. Плюс мана албатты вебинарларымызге купрокуларны чакырсаңыз, хам уша саволарны бере береді, хам көтірген мінам ишонч күчаяды. Ва узыны хайотыны ундана ревожланады күчаяды. Сізге ем уша бақтыны тіляйма, хайотыңыз бақтли, гармоничны мерлаштырылген равишта. Как это, фараон хайот бұле версон, да, чиролі юксалыш бұлан уша юры версон, хама ниятларыңыз амалге ашырсон, хайот хама сохалары да яхшы дәрежеде ревожлансын деп сізге